Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. 2-sonli video treningimiz. Bugun 18-saboq. Men ham ozaman yoki psixologik parhez deb nomlangan kitobim asosida. Bugungi darsimizning mavzui. Semizlikda jismoniy harakat qilishga bag'ishlanadi. Albatta, har bitta psixologik parhez, ya'ni miya mashqlari harakatlar bilan umumlashmas ekan, hech qanaqa foyda bo'lmaydi. Harakat qilar ekan, ammo miya semizlik degan modalmashnuvni to'g'rilamas ekan, hech qanaqa foyda bo'lmaydi. Foyda bo'ladi juda ko'p parhezlardan keyin, ammo yana o'sha semizligini topolaveradi. Shuning uchun harakat hamda miyani miya fikrlash jarayonini to'g'ri fikrlashga olib kelish orqali inson qattiq qomatini raso qila oladi. Bugun shu haqda. Semizlikda shaping, sport to'garaklariga qatnash juda ham yaxshi natija beradi. Ko'p harakat qilish sizni hayot mazmuningizga aylanishi kerak. Harakat hissiyotlar bilan jo'r bo'lishi kerak. Qanaqa hissiyot? Siz haqiqatan istashingiz kerak ozishni. Haqiqatan qadrasa bo'lishni istashingiz kerak. Bu sizga azob, qiyinchilik, cheklov berish kerak emas. Muskullar og'ir vazifalarni bajarib bo'lgach yog'ni parchalash tugagach yana avvalgi bekorchiligini qo'msab oladi. Shuning uchun inson hayotidagi harakat doimiy va bir me'yordagi kundalik hayot mazmuniga aylanishi kerak. Mushakni tonusga kirgizasiz va uni yana unutish teskari natija beradi. Qanaqasiga? Ya'ni siz shapingga bordingiz va ozish uchun harakat qilib qo'ydingiz 2 soat. Bo'ldi, men harakat qildim, deysizda, ana shu 2 soatdan keyin yana o'zingizning rejimingizga kelasiz. Bu teskari natija beradi. Nima qilish kerak? Hayot mazmuningiz shapingga kirsangiz ham, yursangiz ham, oshxonada ovqat pishirsangiz ham, dasturxonda ovqat yesangiz ham, stress holatiga tushsangiz ham, stress holatiga tushmasangiz ham, xursand bo'lsangiz ham, xafa bo'lsangiz ham, organizmingiz bitta yagona maqsad, ya'ni ovqat sizga aniq nima uchun xizmat qilishi. Sizning go'zalligingizga xizmat qilish kerak. Mana shu narsani paydo qilish sizni samarali ozishingizga sabab bo'ladi. Ozish uchun energiyani ko'proq ishlatib, organizmga kirayotgan energetik resurs bo'lgan ovqatni kilokaloriyasi kamaytirish kerak. Kamroq ovqat yeysiz, ana shu kelgan ovqat energiyasi ishlatilib, undan tashqari organizmingizda yig'ilib qolgan yog' hujayrasining ichidagi yog'lar ham ishlatilishi kerak. Tanadagi zaxirada ushlab turilgan yog' qatlamlari kuchli harakatlar uchun tashqaridan kelayotgan energetik kilokaloriya yetmaganligida ishlashni boshlaydi. Ma'lumki, organizm yog' zaxirasini bermaslik uchun ochlik mexanizmini ishga tushiradi. Kuchli ishtaha paydo bo'ladi. Ba'zan zaxiradagi yog' erimasligi uchun bosh aylanadi. Ko'ngil ozib ketadi. Ko'ngil ayniydi. O'tta kuchli ovqat yeyishga istak paydo bo'ladi.
miyadagi bu holatdan chiqib ketish uchun harakat qilishingiz kerak. Harakat, ya'ni o'tayam ovqat yeyishga xush paydo bo'lgandagi harakat yog' zaxirasini ishga tushiradi va siz ovqat yeydigan pallagacha chidab berishingiz kerak. Asob bilan emas. Shuni eplab olib chidash kerak. Hattoki chidash degan so'zni ishlatmasligimiz zarur. Bu sizda hayot tarzingizga aylanish lozim. Bunday paytda suv ichib olish juda yaxshi yordam beradi. Ya'ni sizda ovqat yeyishga juda ham katta ishtaha paydo bo'ldi. Ko'ngiz ozib ketib, qaltiroq paydo bo'ldi ichingizda. Shunchalik ovqat talab qilyapti organizmingiz. Ammo semiz. Mana shu paytda suv ichsangiz, oshqozoningizga tushgan mana shu suv sizni biroz tinchlantiradi. Agar ovqatlanish dasturiga bo'ysunmas ekansiz, zaxiradagi yog' o'z o'rnida qolaveradi. Organizmdagi bu mexanizmlar semizlikdan qutulish qanchalik qiyinligini yana bir marta sizga ko'rsatib berdi. Har safar zaxiradagi yog' parchalanish o'rniga tashqi dunyodan ovqat ber deb sizni o'ziga bo'ysuntirmoqchi bo'ladi och ko'z ichligingiz. Och ko'z ichingizdagi bu holat. Unga bo'ysunmang. Keling, stresssiz ozish qanday bo'lishini tushunib olaylik. Siz ishxonada ishlamoqdasiz. Birdaniga ovqatlangiz keldi. Siz oshxonaga kirdingiz. Shirin hidlar burningizga kirdi. Xilma-xil ovqatlarni ko'rdingiz, ishtahangizni qitiqladi. Og'zingizga so'lak ajralib kelishni boshladi. Bugun ishlaringizni ko'pligi sizni yaxshilab qoningiz to'yg'izib olishga undaydi. Bo'sh qop tiktirmaydi-yu. Miya yaxshi ishlashi uchun yaxshi ovqatlanib olishim kerak, deysiz o'zingizga, o'zingiz. Mana shu joyda siz o'zingizga kerak bo'lgan me'yorni aniq biling. Mana shu me'yordan chiqmang. Birinchi qadam. Men ko'p yeyishni xohlamayman. Siz taomlarni yomon ko'rishni maqsad qilmang. O'zingizni ham yomon ko'rmang. Maqsad ozish bo'lganligi uchun oldingizga qo'ygan vazifalarni bajaring xolos. Bajara olasiz. Ozish uchun ikkinchi qadam. Ich-ichingizdan yeguliklarni o'zingizga ravo ko'ring. Hoziroq sotib olishga ham o'zingizga ruxsat bering. Sizning og'zingizga hech kim xo'jayinlik qila olmaydi. Siz o'zingizga yoqqan taomni o'zingizga ravo ko'ring. Ammo juda kam porsiyada. Bir qoshiq. Ozish uchun 3-chi qadam. Ovqat yeyishga xohishingiz har doimgidek bo'layotgan ovqat yeyishga xohishingiz har doimgidek bo'layotganini his qilsangiz, yana avvalgidek ovqatlaning. Ammo ko'p ovqatlanishdan voz keching. Sog'ayish, ozish, yengillik taraf qadam qo'ydingizmi? Qaysi birisiga kuch bag'ishladi? Tanangizni xohishi bilan qalb xohishi va miya nazorati bir keldimi? Demak, siz o'zingizni boshqarmoqdasiz. Birinchi marta qiyin kechadi. Ikkinchi marta epra olasiz. Va siz mana shu hayot tarziga o'rganasiz. Ovqat
ozish uchun maqsad qo'yamiz. Nima uchun ozg'in bo'lishim kerak degan savolga aniq javob bering. Eringiz uchun, ko'chada uyalmaslik uchun, ishxona uchun, kasbingiz shuni taqozo qilganligi uchun ozmang. Bu sizni o'zingizga bo'lgan hurmatingiz bo'lishi kerak. Chiroyli qomatni pulga sotib bo'lmaydi. Shaping va sport to'garaklarini instruktorlari sizga bor yo'g'i 2 soat davomida yordam berishadi. Siz 24 soat davomida tanangizni boshqarishingiz lozim. Hozir his qiling. Sizning tanangiz qaddi-raso insonga aylandi. Mana shu irodani, mana shu maqsadni, mana shu qadamlarni har kuni, har soniyada eplolyapsiz. Bu sizsiz.